Insoniyat necha-necha asrlar davomida payg'ambarlar silsilasining guvohi bo'lib kelgan. Nabiylarning so'nggisi esa Muhammad sallallohu alayhi vasallamdir. Qur'onda bu silsilaning nima uchun to'xtatilganligi haqida ma'lumot bormi? Qur'oni Karimda Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam nabiylarning xotimi ekanliklari, ya'ni tugatuvchisi, oxirgisi, so'nggisi ekanliklari to'g'risida oyati karima bor. Buning sababi to'g'risida esa o'sha oyatning sharhida, tafsirida keladi. Ulamolarimiz buni aytganlar. Payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarlarning oxirgisi bo'lishlari, u kishiga nozil qilingan Qur'oni Karimning ilohiy kitoblarning so'nggisi bo'lganligi, ularga yuborilgan islom shariatining ilohiy shariatlarni so'nggisi ekanligi hammaga ma'lum va mashhur. Bu oyat karimalarda, hadis shariflarda bayon qilingan ulkan haqiqat. Nima uchun to'xtatilgan degan ma'noga keladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo insonni yaratganidan so'ng uni Alloh o'zi xuddi kichkina bolani tarbiyalagandek tarbiyalab kelgan. Insoniyat yangi bo'lgan paytda, go'dak chaqaloq kabi sodda bo'lgan paytda sodda shariatlarni joriy qilgan. Insoniyat asta-sekin o'sib, kattayib borgan sari ana shu yoshiga qarab, davriga qarab, demak sharoitlariga qarab shariatlarni ham murakkablashtirib borgan, talablarining taqozosiga javob beradigan sharoitga to'g'rilab kelgan. Ana shunday qilib Alloh subhanahu va taolo inson jamiyatini asta-sekin tarbiyalab kelgan. Oxir oqibatda insoniyat kamoliga yetganda, batamom bir to'liq shaklga kirgandan so'ng Parvardigori olam o'zining barkamol dini, kamchiliksiz bo'lgan din islom dinini yubordi va o'sha dinga o'zining oxirgi payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar etib tanladi. Ana shu ma'noda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom oxirgi payg'ambar hisoblanadilar. Bu kishidan keyin payg'ambar kelishi mumkin emas. Qur'oni Karimdan so'ng ilohiy kitob nozil bo'lishi mumkin emas va islomdan so'ng yangi shariat kelishi mumkin emasligini Alloh taoloning o'zi belgilab qo'ygan. Hammamizga katta baxt, katta saodatki, ana o'sha oxirgi payg'ambarga iymon keltirib, oxirgi kitobga iymon keltirib, amal qilib va oxirgi shariatga amal qilib yashashni, bunday buyuk baxtni siz bilan biz mo'min musulmon bandalariga Alloh taoloning o'zi nasib etdi.